Ustoz, ayollar yuzidagi tuklarini terdirsa bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Bu narsa o'sha haligi la'anallohu namisa val mutanammisa degan hadis bor. Namisa degani o'sha qoshlarini teruvchi ayollar deb. Yuzdagi tuklarni terish o'sha qoshni terishga o'xshaydimi yo'qmi degan masalada ba'zilar o'xshaydi desa mumkin emas degan gapni aytishgan ba'zi ulamolar. Ba'zi ulamolar yo'q, u qosh boshqa, yuz boshqa. Mumkin emas deydi. Lekin ittifoq joyi agar ayol kishidan soqol chiqib ketgan bo'lsa, masalan, erkaknikidek, mo'ylov chiqib ketgan bo'lsa, misol uchun, ayol kishi uchun bu narsa juda ayb bu. O'shani masalan terib olib tashlasa bo'ladi bu. Bil ittifoq bu narsa. Yo'q, yuraversin mo'ylovi bilan, soqoli bilan deyilmaydi. Buni agar bu nafaqat teribdi, agar bir narsalar bilan, dori-darmon bilan yo'qotish imkoniyati bo'lsa, yo'qotsin. Bu davolanish bobidan bo'ladi. Agar yuzidan juda ham tuk ko'payib ketgan bo'lsa, o'shanday narsa bu. Davolanish bobidan bo'layotgan narsa bo'lib qoladi. Qosh terishga o'xshamaydi. Agar ko'p bo'lmasa, tiyinmagani ma'qul xilofdan chiqib ketish uchun. Ko'p bo'lmasa, o'zi ayol kishiniki, o'ziga yarasha hammasiga bir yarashiqlik bo'lib turadi. Vallohu a'lam.